Assalomu alaykum do'stlar, barchaga xayrli tun. Hammangizga omad tilagan holda ekranlar qarshisida g'oyibona yana men do'stlar. Balansimiz bugun 72 ming o'ynayman men scratch karta mavzumizda yomli. Bu vaqtda sizlar YouTube kanalimizga obuna bo'lib, like bosib, kommentariy qoldirishda davom etinglar do'stlar. Boshlanishga 1000 rubldan boshlaymiz. Cho'ta x4 yaxshi xafa boshlandi. Qachondan beri korablik, durbinlarni ko'rganim yo'q. Men u X10 yaxshi, yaxshi sog'inib qopti. 1000 rubldan atak menda hayotda bunaqa o'ynamasdi. Chayib tashaganman buni. Afsus, hozir kristal juda ham chiroyli bu yerda video qila olmay qoldim-da. Do'stlar, закрепленный kommentariyada Telegram kanallarimni qoldiraman. Bemalol o'tib olishlaring mumkin Telegramda. Hozir uncha Telegramda ishlamayapman ham. O'zi iloji boricha kamroq o'ynashga harakat qilyapman. Chunki umuman hozir akkauntlar bermay ham qo'ydi. Tak. Xo'p. 2000dan x4 sразу. Yakrlar x8 ononab ketdi. Давай bir 150 mingni yo'q bergin. Shunday chiqib ketaman. Oy, bitta bulutga qo'yib berganda zo'r bo'lar edi. X10lar juda ham yaxshi. X4 orqasidan X2 yana Xli yakrlar. Xullas sog'inib qopti scratch card. U shunaqa qilib dam olib o'ynash kerak ekanda. Davay bitta qaychilar ham bitta chiqib ber. Bo'ldi, shu bilan sendan minnatdorman, chiqib ketaman. Juda qaychilar o'ralashyapti. Keladi-yu, hozir chiqadi-yu. Hozir balansimiz normalniy, bir 2-3 mingdan bossak ham bo'laveradi. 4 mingdan onasini yemsin, nima bo'lsa X6lar sразу 4 mingdan ketyapti. Sharmanda qilma, scratch card iltimos, sharmanda qilma. Bitta normalniy zanos ber, chiqib ketaman. 50 ming rublgacha qani. Iltimos, iltimos, bitta X10laringdan bo'lsa ham och. Voy haromi, sharmanda qilyapti-ku. 70 ming, 64 ming. Yakrlar. Voy bitta yaxshi zanos och, X4. Tushib ketyapman. X6. Bitta yaxshi koeffitsiyentini ochgin iltimos. Yo'q, ishtimi? Billing, bitta qaychi qo'ysang bo'lmasmidi? Kasofati 50 mingga tushdim уже. Ber. Ya, biling, qaqirab ketyapsan, suka. To'xta. Yakir. Biling, qancha edi balansi? Ya, och ko'z olmayur, har doimgidek, har o'zgarmaymiz biz bolalar, o'zgarmaymiz. Butilkalarni qiyshaytirmayur, qiyshiq. X8 juda ham yaxshi. Iltimos 100 mingga chiqarib ber, bir nima qilib to'xtataman. Yo'q, yana iltimos endi bitta chiroyli zanos ber. Kasofati. Tavakkal bolalar u yog'i. Peshanadan ko'rdik. 19 ming o'sha. 10 ming. Bitta yaxshi zanos och. Oh. Voy kasofat X16. To'g'risi bosayotgandim, lekin shunaqangi ichimdan tugatgandim-da to'g'risi. Shuncha pulni 2-3 kundan beri ko'taryapman-da, to'g'risi aytsam sizlarga-da. 2-3 kundan beri maydalab yurib ko'tardim. Bugun agar yedirib qo'yganimda, в общем, voy blin, qaychilarni qo'ysang o'larmiding a? Chiqib ketdi yana. Tavakkala bolalar, endi 4700 dan. Yana bitta chiroyli zanos chiqib berishinga ishonaman. X4, X yaqinlar. Iltimos endi sharmanda qilma. Miyam chiqib ketadi deyapman. O'ynani X6, iltimos bitta onasini emsin. Bosib ko'raymi? Yana 24 mingda. Yakir. Ha, onangni emgir. Chiqsam bo'lardi-ku. Xullas bo'ldi. Iyag'iga duh yetmaydi. Shu yerda to'xtadim do'stlar. Hammanglarga omad tilab qolaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Normalniy summa hozir. Kelgusi videolarda g'oyibona ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'lib qo'yinglar deb bilaman. Menga o'xshab mana qilib tupitsa qilib o'ynamanglar, yeb qolasizlar. Уже kichkina summaga qoniqmaydigan darajaga keldim. Xullasda sizlarga bu narsani tavsiya qilaman.